dasturimiz davom etadi hozirgi lavhamizda jamoat va davlat arbobi ubbiniyoz ashurbekov haqida so'z boradi u o'z vaqtida qoraqalpog'iston respublikasi jo'qorg'i kengashiga rahbarlik qilgan ko'plab mas'ul lavozimlarda faoliyat yuritgan kuni kecha ubbiniyoz ashurbekovga davlatimiz rahbari nomidan faxriy yorliq topshirildi adolatli mehnatsevar to'g'ri so'z va kuchli tartib intizom egasi davlat va jamoat arbobi buniyoz ashirbekov ana shunday olijanob fazilatlar sohibi shu bois u hamkasblari va odamlar orasida katta obro' e'tiborga ega buniyoz ashirbekov bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi to'qson yettinchi yillarda qoraqalpog'iston respublikasi jo'qorig'i kengashi raisi lavozimida faoliyat yuritgan va shu davrda o'zini iste'dodli rahbar sifatida namoyon etgan qahramonimizning uzoq yillik fidoyiy xizmatlari davlatimiz rahbari tomonidan e'tirof etildi nukus shahrida bo'lib o'tgan tantanali yig'ilishda binyoz ashirbekovga prezident shavkat mirziyoyev nomidan faxriy yorliq topshirildi bu quvonchli xabar keng jamoatchilikni ham to'lqinlantirdi ko'p yillar o'z kasbiga sadoqat bilan xizmat qilgan qahramonimiz shu kunlarda sakson yoshni qarshi oladi yaqinlarning so'zlariga ko'ra yurt rahbarining bunday e'tirofi va e'tibori oqsoqolga yanada kuch va quvvat bag'ishladi үлкен құрсаншылықпен күтіп алдық бұл нәрсені бір тек біздің шаңырақ емес ағайын туысқандар

biroq yaqinlarining aytishicha u mamlakat hayotini faol kuzatib boradi va bugun o'zbekistonning barcha hududlarida ro'y berayotgan jadal o'zgarishlardan cheksiz quvonch va faxr hissini tuyadi